Assalomu alaykum, hurmatli YouTube a'zolari, kanalimiz obunachilari, akaxonlar, ukaxonlar. Kimga qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, mana shu Matablog bo'yicha olgan bo'lsa, olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol tortinmasdan bizga murojaat qilib, so'rashlari mumkin. Misol mana motor tutun chiqarishi mumkin, oborot kamayib qolishi mumkin. Va hokazo, xullas motor bo'yicha, qanaqa motoblog olish bo'yicha bemalol bizga murojaat qilib, tushunmagan narsasini so'rab olishlari mumkin. Bizda unaqa nima yo'q, o'tmaslik, hech narsa. Lubi benzinli, salarkali motoblog farqi yo'q. Tushuntirib ma'lumot beramiz, faqat adashmang. Qashqadaryo viloyat Yakkabog' tumani O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud. Mana biz mana shu hamma motobloglarimizdagi zavodski defektga garantiya beramiz va hamma motoblogga maslahat ham beramiz, tavsiya ham qilamiz. Sog' bo'linglar, Kamilay Kamtar Yusuf.